Abu Ali ibn Sino o'z davrida ko'rmagan kasal, shifolamagan xastalik qolmagan ekan. Hamma dardga davo topgan ekan u, ammo ikki xastalikka ishq muhabbat kasali bilan o'limga shifo topa olmagan ekan. Ulug' tabib davolagan xastalarning barchasi tuzalib oyoqqa turib ketar ekan. Ammo bir yigitni tabib davolamay, u o'zini o'zi davolagan ekan. Voqea bunday bo'lgan ekan. Bir chol bilan kampirning yakka yolg'iz farzandlari juda ham qattiq kasalga chalinib qolibdi. Chol bilan kampir shu birgina bolamizdan ham ayrilib qolar ekanmiz deyishibdi. Qattiq qayg'urishibdi. Ko'ngillariga hech nima sig'may, faqat bolalarini o'ylabdilar. Oldidan ketmasdan qoshqovog'iga termulib o'tiraveribdilar. Kunlardan bir kuni qishloq oqsoqoli chol bilan kampirni bu holda ko'rib, yuragi achib shunday debdi: kasalning boshida uning qosh qovog'iga termulib o'ltiraverishdan hech bir foyda yo'q. Yaxshisi Buxoro sharifga borib, Ibn Sino degan tabibni topish kerak. Ana shu ulug' tabib o'g'lingizni albatta davolaydi deb maslahat beribdi. Bemorning otasi Buxoro sharif qaydasan deb jo'nab ketdi. 7 kecha yo 7 kunduz yurgach Buxoroga yetib boribdi. So'rab surishtirib Ibn Sinoni topibdi. Ulug' hakim rozi bo'libdi. Bir necha kundan keyin cholnikiga yetib boribdi. Kasalning qachon paydo bo'lgani, qayeri qattiq og'rishi, nimalar yeb, nimalar yemasligini so'rab surishtiribdi. Keyin uni davolay boshlabdi. Ammo kasal yaxshi bo'lish o'rniga kundan kunga og'irlashaveribdi. Bora-bora betob shunday holga kelibdiki, uning tuzalishiga ota-onasida uchquncha umid qolmabdi. Tabib ham hayron emish. Ibn Sino oxirgi muolajani qilmoqchi bo'libdi. Bunga debdi tabib: oq ilonning zaharini berish kerak. Balkim shunda tuzalar. Oq ilon zahari ham tuzatmasa, uning o'limi muqarrardir. Tabib shunday debdi-da kasalning ota-onasiga: men bir haftaga bu yerdan ketaman. Ungacha o'g'lingizni Xudoga topshiraman. Bir hafta ichida oxirgi chora. Yana bir dorini beraman. Shunda tuzalsa tuzaladi, bo'lmasa ilojim qancha debdi. Ota-onasiga aytilgan bu gapni bola ichkarida turib eshitib olibdi. Bu tabib ham dardimga davo topa olmadi. O'lishim aniq ekan. Yaxshisi o'zimni o'zim o'ldiraman. Og'ir darddan qiynalib azob chekib yotishdan qutulaman debdi-da yotgan joyida: qanday qilib o'zimni o'zim o'ldirsam ekan deb reja tuza boshlabdi. Tabib jo'nab ketganning ertasiga kasal yigit shiftga qarab yana qanday qilib o'zimni o'zim o'ldirsam ekan deb xayol surib yotgan ekan, bir oq ilon shiftdan kelib osig'li xurmachadagi qatiqqa boshini birikki suqib olibdi. Keyin iziga qaytib tomning shiftida ko'zdan g'oyib bo'libdi. Yigit o'rnidan zo'r bazo'r turib: baribir dardimga davo yo'q ekan. Shu qatiqqa ilon zahar soldi chog'i. Qatiqni ichaman-da, agar ilon unga zahar solgan bo'lsa, o'laman, qolaman debdi-da qatiqni olib ichibdi. Keyin joyiga borib yotibdi. Ana o'laman, mana o'laman deb yotaveribdi. Undan keyin
yigitni uyqu bosibdi. Uxlab qolibdi. Ota-onasi uxlaganini ko'rib, orom olyapti, bezovta qilmaylik deb uni uyda yolg'iz qoldirishibdi. Tong otibdi. Bola uyg'onib qarasa, o'lmaganmish. Aksincha, qora terga botib yotganmish. Tushga borib, onasidan suv so'rabdi. Kechga borib, oz-moz ovqat yebdi. Asta-sekin kunma-kun darmonga kirib, sog'aya boshladi. Tabib kelishiga yaqin butunlay sog'ayib, o'zi o'ltirib, ovqat yeydigan, ochilib-sochilib gapiradigan bo'libdi. Shu payt bir shishada oq ilonning zaharini ko'tarib, Ibn Sino kelib qolibdi. Bolani soppa sog'ayib ketganini ko'rib, tabib juda ham xursand bo'libdi. Kasaldan qanday qilib tuzalganini so'ragan ekan, yigit hamma voqeani birma-bir aytib beribdi. Ibn Sino yigitga ofarinlar aytibdi. Oq ilonning zahari qanchalar davo ekanligiga ishonib, Buxoroga shod-xurram qaytib ketibdi.